Assalomu alaykum, sizlar bilan Top O'z kanali. Bugungi videoda Salyongoz tumanligi haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'taman. Salyongoz tumanligi NGS 7293 bizdan 695 yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan katta sayyora tumanligi. Tumanlikni 19-asrning boshlarida Karl Ludwig Harding tomonidan kashf etilgan. U Kova yulduz hududida joylashgan va bizga eng yaqin yorqin tumanlik vazifasini bajaradi. Shuning uchun u bu tumanli yashil bulutni durbin bilan kuzata oladigan havaskor astronomlar orasida mashhurlikka erishgan. Ko'rinib turibdiki, osmonda u oy diametri bilan taqqoslanadigan maydonni qoplaydi. Salyongoz tumanligi quyosh tepadagi yulduzning o'limi vaqtida paydo bo'lgan. Obyekt qizil gigantga aylandi va tashqi qatlamlarni itarib yubordi. Tumanlik kosmosga tarqaladigan va qoldiq markaziy yadro tomonidan yoritilgan tashqi yulduz gazlari bilan qoplangan. NGS 7293 kometa tugunlarini o'z ichiga olgan birinchi sayyora tumanligi bo'lib, keyinchalik ko'plab shunga o'xshash obyektlar topilgan. Ularning har birida markaziy yulduzdan radial yo'nalishda chizilgan yorqin dumlar va o'simtalar mavjud. Spitzer teleskopining infraqizil kameralarida olingan bu surat porlashi yirtqich hayvonning yashil ko'ziga o'xshaydi. Gassimon qatlamlarining infraqizil nurlari ko'k va yashil ranglarda ko'rsatilgan. Oq mitti markazda kichik yorqin nuqta sifatida qayd etilgan. Ko'zning o'rtasidagi qizil rang o'lik yulduzdan gazni puflangan paytani anglatadi. Yorqinroq qizg'ish doira oq mitti atrofdagi chang diskdir. Bu chang ehtimol yulduzlar o'limidan omon qolgan kometalar tomonidan hosil bo'lgan. Bungacha sayyoralar va kometalar nisbatan tinch va tartibli yashagan. Yulduz tashqi qatlamlarni siqib chiqarar ekan, tashqi sayyoralar va muzli jismlar to'qnashib, kosmik chang bo'ronini yarata boshlagan. Kengayish tufayli barcha samoviy jismlar yonib ketgan yoki ehtimol qilingan. Salyongoz tumanligi jonli kometalarning dalillari topilgan o'lik yulduzli kam sonli tizimlardan biri bo'lib qolmoqda. Qisqagina bo'lsa ham bugungi ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar va ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.